hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Birovga ishonmasdan, nima qilsang, birovga ishonsang, yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdivaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joyiga qo'yish kerak bo'lishini. Hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Birovga ishonmasdan, nima qilsang, birovga ishonsang, yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdivaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joyiga qo'yish kerak bo'lishini. Hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Birovga ishonmasdan, nima qilsang, birovga ishonsang, yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdivaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joyiga qo'yish kerak bo'lishini. Hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Birovga ishonmasdan, nima qilsang, birovga ishonsang, yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdivaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joyiga qo'yish kerak bo'lishini. Hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Birovga ishonmasdan, nima qilsang, birovga ishonsang, yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana
şu yıl Abdüvaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlar shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyga qo'yish kerak bo'lishini tushunadi. Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Men birovga ishonmasdan, nima qilsang birovga ishonsang yolg'on gapiradi, ha, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqirtiqor yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdüvaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlar shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyga qo'yish kerak bo'lishini Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Men birovga ishonmasdan, nima qilsang birovga ishonsang yolg'on gapiradi, ha, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqirtiqor yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdüvaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlar shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyga qo'yish kerak bo'lishini Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Men birovga ishonmasdan, nima qilsang birovga ishonsang yolg'on gapiradi, ha, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqirtiqor yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abdüvaliyev bilan birga menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlar shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyga qo'yish kerak bo'lishini tushunadi.